Hamda bo'lasiz, onangni ishingiz. Meni shunday tema qildi, unangizga qancha innamadim. Jalabdi bo'lasi, bitiga qaramaganman, shu haromi Sardor menga yaling, onangni sen kimsan, men senga yalinaman. Gandon, unasiga oyog'imda yalatmayman isqirtlarga. Shunda takoy qizlarim bor, onangni borki, qo'ttag'imda shuni soyasiga arzimaysan onangni. Battar bo'jal. 25 yil onangni qamal isqir. Onangni. Shunday bo'g'ildim jalab, shunday bo'g'ildim onangiz. Bir kun meni gapirib o'tirdi iflos, efirda. Meni gapira, onangizga u kim, onangizga u taylung jalab. Am onangizga, dastavka am naxuy bilan. Duxobga gril onangni ko'tiga sizga. Onangizga, mana bor ekan-ku bilan haqiqat jalab. Ko'tiga sikardim O'zbekistonda bo'lsam. Onangizga ushla birinchi o'rinda o'zim oyog'ini chopardim ona jalabdi. Onangni sikaydi bile. Meni gapirib, onasi jalab onangni ishe sikur. Sikardim onangni sikaydi. Bilib o'zim sikardim O'zbekistonda bo'lganimda, onangni sikaydi, tutib onasini sikardim o'sha joyda. Haromini. Siqir jalab. Lekin Gucci jalga ketibdi, Gucci jalga ketibdi. Gucci yomon emas edi lekin. Gucci yapam bechara. Gucci jalga ketibdi yana. Gucci 5 yilga ketibdi naxuy. Balat 5 yil. Doğrusu bir indamayman, ikki indamayman, arqonni uzun tashlab qo'yaman. Mana qamalibim qulog'i tinchimaydi-da. Meni qo'tag'imni tirishtirmasin. U gapiradi mingta odamni ichida. Men gapiraman butun dunyoni ichida. Katta farq bor. Meni qo'tag'imni tirishtirmasin. Indamasam jalab meni tiyma qilyapti, o'sha kuni meni tiyma qilyapti, meni gapiryapti, meni gap indamadim. Bilyapti dedim, indamadim. U qancha unangizga deyapman, shunday qo'ynayapman. O'zbekistonda bo'lsam deb onangizga borib qamalib ketsam, bo'ynidan tortib onangizga so'yardim dedim. Indamadim, lekin pizdes asabiylashdim. Shunaqa qaynadim. Sizga hech narsaga o'xshamaydi. Mana Xudodan topdi, Xudodan. Mana Xudodan topdi haromi qanchiq. Shuna O'zbekistonda hamma bir-birini shunaqa qilyapti. Men indamay iminni pul olgan uchun qilyaptimi? Nimaga mana masalan sizda ham qilyapti, boshqalarni ham qilyapti. Ana bitta qizim Feridi degan qizim